Kuni kecha O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi viloyat kengashi tomonidan yangi O'zbekistonni bilimli va bunyodkor yoshlarimiz bilan birgalikda barpo etamiz mavzusida davra suhbati tashkil etildi. Hozirgi lavhamiz Nizomiy nomidagi Toshkent Davlat Pedagogika Universitetidan tayyorlangan. Tadbirda so'z olganlar prezidentimizning Oliy Majlisga va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasida bildirilgan fikrlar yuzasidan yig'ilganlarga keng tushunchalar berishdi. Shuningdek, murojaatnomada yoshlarga qaratilayotgan juda ko'plab imtiyozlar, jumladan oliy ta'lim muassasalarining sifati va qamrovining oshirilishi, davlat grantlarining 25% ga ortishi, oliy ta'lim muassasalarida ehtiyojmand oilalar qizlari uchun grantlar sonining 2 barobarga ko'paytirilib, 200 mingtaga yetkazilishini alohida ta'kidlashdi. Ta'lim sohasidagi aynan yangiliklari, fikrlari Oliy Majlisga bergan ko'rsatmalar, murojaatnomalar menga juda katta ta'sir qildi. Mana masalan oladigan bo'lsak, oliy ta'lim muassasalariga 30 ta oliy ta'lim muassasasiga ham kvotaviy, ham moliyaviy mustaqillik berilishi, keyin oladigan bo'lsak, oiladan 2 ta farzandning kontraktda o'qish borasida yengilliklar berishi, O'zbekistonning kelajagini maktabning ostonasidan quramiz degan gaplari har bir inson uchun, har bir yosh uchun, har bir oliy ta'lim talabasi uchun menimcha shior qilib oldik desak xato qilmagan bo'lamiz. Quvonarlisi yurtimiz yoshlari zamon bilan hamnafas. Ularning o'qib o'rganishga bo'lgan ishtiyoqi bir muddat bo'lsa-da susaygani yo'q. Bu intilish ularni salmoqli natijalarga erishishlari, dunyo hamjamiyatida ham munosib o'rin egallashlariga xizmat qiladi.